Ramazon oyiga hammasi skidka beryapti. Qarasam shu munosabat bilan biz ham Ramazon oyiga sizlarga skidka tayyorlab qo'ydik akalar. Ya'ni qanaqa biz zapchas, aksessuar qilmadik. U narsani unchalik skidkaga muhtoj emas. Eng sizlarga kerakligi, sizlarga o'zingizga kerak bo'lgan narsa o'sha eksploatatsiya qilish, ya'ni moyini almashtirish, reduktor, gibridlarni motor moyini, reduktor moyini almashtirish. Bu qanaqa skidka ketyapti bizda? Любой moyimizni olasizlar. Uslugamız tekin almıştırır. Beş mutlaka bir ay devamında tekin. Ben uzun aylığını yanımdan veremem. Fakat kendi şu kim almıştırıp getirseli böyle. Mayam tekşir olasılı köçeden kıymet edemez. Hop, şimdi kanak mayla var. Kastrolu 75'e 90'ı var. Adinolu 2 var 75'e 90'ı. Gak original uzun mayları var. Hop, BYD'nin uzun original mayları var. Hop, şimdi ben gibrit motorge, kamasıge var narsalarımız. Moy filtr original BYD ko'rayotgan bo'lsanglar, hop. Salon filtrlari ham original bo'ladi. Li Xiang, Leapmotor, GAC, Zeekr, BYD hamma mashinalar bor. Elektromobil borki, hammasiga bor xudo xolisi. Hop, vazdushniy filtr hamda maslinniy filtr Li Xianglarga hammasi bor. Leapmotorga ham bor. Bemalol ko'rasizlar. Hop, antifrizlarimiz ham bor. Bemalol batareykaga antifriz bor hamda konditsionerga ham antifriz bor. Tarmozning jidkistiga ham hammasi bor. Hop, D2 kastroldan D2 faqat elektromobillar uchun bilasizlar, ko'p joyda yo'q, bizda bor. Misol uchun, BYD original moylari ham ko'p joylarda yo'q. Biz sizlarga shularni qo'yib beramiz. Narxi xudo xolisa umuman zo'r bo'ladi, sizlarga manfaatli bo'ladi degan umiddaman akalar. Bemalol servisimizga kelasizlar, batareykalarni o'lchatib ketasizlar, original kam turlida mashinani diagnostika qildirasizlar, kelib ketasizlar. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Ramazonni yaxshi o'tkazib olinglar. Uslugamiz tekin Ramazon oyida.